Assalomu alaykum aziz tinglovchilar. Qurilish materiallari bo'yicha video mavzularimizni siz bilan davom ettiramiz. Demak, eslatib o'tamiz, ushbu video mavzular qurilish Toshkent temir yo'l muhandislari instituti qurilish fakulteti ikkinchi bosqichda tahsil oluvchi bakalavrlar uchun bakalavriatura tahsil oluvchi studentlar, ya'ni talabalar uchun mo'ljallangan bo'lim qurilish materiallari fanidandir. Bugün siz bilan 18-ci maruz haqida gaplashib o'tamiz. 18-ci maruzamiz bu polimer bitonlar haqida ma'lumotlarni yetkazib o'tamiz. Polimer bitonlar. Polimer beton deb, demak, sintetik smolalar va kimyoviy turg'un to'ldirgichlar, mikro to'ldirgichlar asosida olingan tosh mahsulotlariga, materiali sun'iy tosh materialiga aytiladi. Bog'lovchi sifatida sintetik smolalar ishlatiladi, ya'ni termoreaktiv polimer materiallari. Bularga furanli, fenol formaldegidli, karbamidli, epoksidli, poliefirli, akrilatli va boshqa turdagi smolalar qo'llaniladi. Mineral qismi, demak, zarralari 0,114 mm'dan 5 mm'gacha bo'lgan qum mayda to'ldirgich sifatida ishlatiladi qum va donalari 50 mm'dan gacha bo'lgan chaqtoshlar ham qo'llaniladi. Mikro to'ldirgich sifatida andezit va baritini, maydalangan grafit, kvarts qumi, talik va boshqalar qo'llanilishi mumkin. Mayda to'ldirgich sifatida kvarts qumi, chaqtosh, andezit, kvarts, diabaz, shamot, aglaparit va boshqa turdagi kislotaga chidamli materiallardan tayyorlanadi. Demak, aytib o'tish kerak, o'sha mineral qismi asosan inert hisoblanadi va asosan fizik hamda ximik jarayonlarda ishtirok etmaydi, balkim u asosiy material, ya'ni sun'iy tosh materiali skelet qismini tashkil qiladi. Mikro to'ldirgich esa ba'zi bir fizik hamda kimyoviy o'zgarishlarda, jarayonlarda ishtirok etishi mumkin. Polimer qorishmalari tarkibida deyarli chaqtosh ishlatilmaydi. Polimer betonning asosiy fizik mexanik xossalari sintetik bog'lovchining kimyoviy tabiatiga bog'liq, bu bevosita smola bilan bog'liq. Mikro to'ldirgichning mayda dispellik fraksiyasi miqdori va turiga, qisman skelet vazifasini bajaruvchi to'ldirgichga ham bog'liq bo'ladi. Lekin eng asosiysi 90% holatlarda polimer betonning asosiy fizik va mexanik xossalari bu sintetik bog'lovchining smolaning, polimer smolasining xossalariga bog'liq, ya'ni kimyoviy tabiatiga bog'liq. Mikro to'ldirgich hamda skelet vazifasini bajaruvchi to'ldirgichlardan eng ko'pi bilan 10%ga 10%ga bog'liq. Furan monomeri asosida olingan polimer beton tarkibi 10-12% furfluoraseton monomeri 87% shag'al yoki chaqtoshdan iborat bo'ladi. Monomer miqdoridan olingan 1-2% benzosulfat kislota qotirgich sifatida xizmat qiladi. Siqilishga mustahkamlik chegarasi 50-80 megapaskalni, cho'zilishga bo'lgan mustahkamligi 6-7 megapaskalni, egilishga bo'lgan mustahkamligi esa 12-16 megapaskalni tashkil etadi. Ishqalanuvchiligi juda ham past hisoblanadi, ya'ni 0,111 hamda 0,1018 gram santimetr kvadratni tashkil etadi. Bu juda ham og'ir, tяжело нагруженный пол, ya'ni juda ham katta yuklarni ko'taruvchi pollarni ishlab chiqarishda ushbu bitonlardan foydalanish ham mumkin. Suv shimunchanligi deyarli 0 ga teng, ya'ni 0,102% ga teng. Suvga turg'unligi esa, ya'ni koeffitsient stoykosti deb ataladi fan tilida, 1 dan 0,198 ga teng. Bu kabi polimer betonlar 13 atomdan 20 atmosfera bosimida suv o'tkazadi va armaturani korroziyadan juda ham yaxshi saqlaydi.
ishlab chiqilganligi, demak beton ishlab chiqarilganligi rangi qora rangi, qora tusda bo'ladi. Motivina formaldegid smolasi asosida tayyorlangan betonlar biroz arzonroq, rangi esa och hisoblanadi. Unifikatsiyalangan karbamid smolasi asosida ham olinishi mumkin. Betonning mustahkamligi, sıkılışke bölgen müstahkemliği 55-60 MPa'nı təşkil etdi. Çözülüşke bölgen müstahkemliği 2,5-3 MPa'nı təşkil etdi. Lekin şunu hem hiç ötüb ki, yukarı bölmegen konsentrasiyali kislotali muhitke cüdayem turgun hesaplanır. Umumən ötüb ötədiyim bir şey, polimer bitorlar, o bioorganizmle hem de kislotali muhit işlediğin ideal material hisoblanadi. Sement betonning eng asosiy kamchiligi bu kislotali muhitda uning nurashi, ya'ni mustahkamligini yo'qotilishi. Shu boisdan ushbu kamchiligini to'ldirish maqsadida polimer betonlar o'tgan asrning 60-70 yillarida juda ham tez sur'atlarda ishlab chiqarish ortib bordi va bugun kelib juda ham agressiv muhit ishlash uchun mo'ljallangan bitonlar turkumiga kiradi. Poliefirli termoreaktiv smolasi asosidagi polimer bitonlar turli rang va teksturaga ega bo'lishi mumkin. Ular izopropilen benzon gidroperoksidi 3% inisiator qo'shimchasi va qochishni 10% qochishni tezlashtirgich bilan birgalikda 8% sterolli kobalt naftenatı karışması bilan tayyorlanadi. Fenol formaldegid smolasi asosida polimer betonlar ham kislotaga va oksidlar uchun muhimligi juda ham chidamli hisoblanadi, lekin ishqorli muhitda yemirilish xususiyatiga ega. Betonli yuzani polimer beton bilan qoplash uchun demak fenol formaldegidni smolasi asosidagi bit avval uni g'adir budur bo'lish uchun smola bilan qotirgich aralashtirib ishlov beriladi va unga polimer beton qoplanadi. Bir sutkadan keyin esa qoplama qurib botadi, 7 sutkadan keyin esa foydalanishga tayyor bo'ladi. Va fenol formaldegidni smolasi asosidagi qatlam o'sha polimer oddiy sement betonimizni kislotali muhitga chidamliligini bir necha barobar oshiradi. Smolalarning kimyoviy tarkibi turlicha bog'lanishiga qaramay, ular asosiy polimer betonlar bir-biriga yaqin va yuqori mustahkamlik ko'rsatkichlariga ega. Ayniqsa siqilishga bo'lgan mustahkamlik juda ham katta bo'ladi. 50-80 megapaskal oralig'idagi yuqori mustahkamlikka ega bo'lgan yuqori sifatli betonlar olish mumkin. Aynısı yana şunu yetib o'tish kerak. Cho'zilishga bo'lgan mustahkamlik 7 marta yuqoriligi xarakterlanadi sement betonlarga nisbatan. Bu ham juda ham katta ko'rsatkich. Zarbga qarshi mustahkamlik esa 5-10 marta yuqori va ishqalanuvchanligi juda ham past hisoblanadi. Barcha polimer betonlar uchun kislota yuqori daraja chidamlilik xarakterlanadi. Furali va epoksid bog'lovchi asosli polimer betonlar esa undan tashqari ishqoriy muhitga ham juda ham chidamli hisoblanadi, lekin ularning hammasi termokislitilni protsess, ya'ni termo oksidlanish jarayoni va eskirishga ham chidamli hisoblanadi. Barcha polimer betonlarning umumiy kamchiliklariga kiritishimiz mumkin. Bu uning kirishi, o'rmalovchanligi, suvda qochish jarayonining mustahkamligi kamayib ketishi, bularga mustasno qilib epoksidli bog'lovchini mustasno qilib aytishimiz mumkin va polimer betonlarning egiluvchanlik moduli sement betonlariga qaraganda 1,5-3 marotaba kam hisoblanadi. Demak, polimer betonlar haqida sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun katta rahmat.